Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, zang kuzat boradiganlar. Bugungi obzorimizda Mirzolobey tumani Tselkovskiyda joylashgan 2,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Xonalarning soni 7 ta. 2 ta yonma-yon qurilgan uy. Har bittasini yer uchastkasi 2,5 sotkadan, mana ko'rsatayotgan joyimizda 7 ta xonasi bor va yondagi uchastkada 5 ta xonasi bor. Narxida ham ozgina farq qiladi. 5 xonaligi arzonroq. Demek hovlida bitta mashina sig'adiganlik joyi bor. Alohida darvoza, alohida eshik o'rnatilgan va hovliga kirganimizda chap tarafda mana gaz turbasi o'tgan joyda yaqinlash ko'rsatyapman. Bu joyga yozgi kuxni joylashtirsa bo'ladi. Kichikroq joy yashil maydon uchun ajratilgan. Gullarni ekib chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi. Demek imoratning ichiga kiryapmiz. Birinchi qavatda 3ta xona joylashgan, bitta zal, 2ta yotoqxona. Kirganimizda o'ng tarafda oshxona, chap tarafda zal joylashgan. Zaldan boshlay qolamiz. Zalning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Patologlari balandligi hozir 3 metr 30 santimetr. İmoratda orqa tarafida 2ta xona joylashgan, chap va o'ng tarafda ikkalasi ham yotoqxona. Yotoqxonalarning razmeri 5 ga 4. İmoratga kirganimizda chap tarafda zalni ko'rsatdik, o'ng tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning ko'rinishi to'qli pollari o'tgan koridorda, oshxonada va sanuzellarning ichida to'qli pol o'tgan. Bu joyda damafon o'rnatish uchun simlar tashab ketilgan. Demak, birinchi qavatda joylashgan birinchi yotoqxonani ichiga kirib keldik. Razmeri 5 ga 4. 20 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan yotoqxona. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvish xonasining ko'rinishi va birinchi qavatdagi ikkinchi yotoqxona. Yotoqxonalarning razmeri asosan bir xil, 5 ga 4. Uchta o'rindan iborat bo'lgan bino qurilgan, podvol birinchi va ikkinchi qavat. Birinchi qavatda ko'rdinglar, 3ta xona, zal, 2ta yotoqxona, oshxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Endi imoratni ikkinchi qavatga ko'tarmoqchimiz. Imoratning ikkinchi qavatida 4ta xona joylashgan. Shundan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bilan va yana 3ta xona bolalar uchun ajratilgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib keldik. Bu yotoqxonaning razmeri ham 5 ga 4, yuvinish xonasini hisobga olmaganda. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu joyda ikkinchi qavatda joylashgan ikkinchi yotoqxonani ichiga kirib kelamiz. Joylashgan manzili Nikitinaga yaqin bo'lgan joyda. Maksim Gorkiy metrosi, hozirgi paytda Buyuk Ipak yo'li metrosi deb ataladi. Va bu joydan balkonga chiqsa bo'ladi. Lokatsiyasi juda ham a'lo darajada, yo atrofda bog'cha, maktabda, supermarket, magazinda joylashgan.
İkinci kanatdagi üçüncü yotoqxonani ko'rmiş. İkinci kanatda joylashgan umumiy yuvinish xonasi. Joyda yana bitta yotoqxona. Ya'ni ikkinchi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Razmerlarni aytib o'tdik. Hammasining komnatalari razmeri bir xil, 5-ga 4. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. İkinci kavatta iki de yuvunuş konası ve dört de yotoqxona bo'ldi. Birinci kavatta zal, iki de yotoqxona. Endi imoratda podvol kısmını ko'rsatamiz. İmoratda podvol kısmida uchta xona joylashgan. Tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatib o'tamiz. Zinadan podvolga tushdik. O'ng tarafda bitta kichikroq xona. Bolalar uchun igravoy qilib qo'ysa bo'ladi. Ko'rsatib turgan katta joyimizda trenajyorni qilib foydalanish uchun mo'ljallangan. Eshikning ortida katelni joylashgan va bu joyda Damashq kinoteatri uchun mo'ljallangan xona bor. Yoki bo'lmasam yana xonalarni o'zingizga to'g'ri keladigan qilib moslashtirib olsangiz bo'ladi. Katelni joylashgan bu joyda nasos, bokon turni katel, oldida suv uchun boiler, avtomatikalari hammasi o'rnatib qo'yilgan. Bu joyda mana aytib o'tganimizdek kichikroq yana bitta xona bor. Hozirgi ko'rsatilgan xonamizni konservatsiyalar uchun xolodniy komnata sifatida foydalanishingiz mumkin. Ko'plik pollari alohida-alohida o'chiriladi, kollektorlari, regulyatorlari o'rnatilgan. O'chirib qo'ysa, xolodniy komnata bemalol konservatsiyalarni saqlash mumkin. Demak, ko'rsatgan joyimiz Mirzo-Ulug'bek tumani, Tsialkovskiy Oltintepada joylashgan 2,5 sotlik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. 3ta o'r yo'ndan tashkil topgan podvol 1-chi va 2-chi qavat. Xonalari soni 7 ta. 2 ta yonma-yon qurilgan uy. Bu uyga qiziqadiganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.